Bayramona topshirmoqchimiz, xudo xohlasa. Obunachilar, Navoiydamiz, Navoiyda. Tabriklaymiz. Tasharchi bo'lsin. Dizel haydagan. Dizel haydagansiz. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Husayn Chesni kanal. Assalomu alaykum, hurmatli azizlar, aziz yurtdoshlar. Ayiqni ko'rdingizmi? Ayiqni qarang mana. Urib qo'ymasinmi? Obunachilarim, Range Roverni olib keldik. Bayramona topshirmoqchimiz, xudo xohlasa. Range Rover shu ayiqlari bilan bitta olib boramiz endi. Xudo xohlasa obunachilar, keyingi mashina sizning uyingizga borishi mumkin. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Bunaqa video hali YouTube'ga qo'ymaganmiz. Oxirigacha ko'rish esdan chiqmasin. Like, kommentariyaga nima deydi? Niyat, tilak, istaklar bo'lsa yozib ketinglar. Tabriklab qo'yinglar akamizni. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Videoni oxirigacha ko'ringlar videoni. Obunachilar, Navoiydamiz, Navoiyda. Range Roverni akamizga olib keldik, O'ktam akamizga, xudo xolasa. Bormisan? Ko'shmona, assalomu alaykum. Bugun to'y. Obunachilar, Navoiydamiz. Assalomu alaykum. Xo'ja, yaxshimisiz? Mashina muborak bo'lsin. Allohimga yana keng. Xudo xohlasa. Kelinglar. Assalomu alaykum Navoiy. Zo'rmisiz, hormanglar. Charchamayapsizmi? Mashinalar muborak bo'lsin. O'ktam aka, qandaysiz? Charchamayapsizmi? Yaxshi kelib oldingizmi? Siz kecha keldingiz, ha? Kecha keldim. Obunachilar, assalomu alaykum. 7-turimizni bilasiz. Range Rover, mayli bu ikkita jentar o'yinimizda Range Roverni akamiz yutgandi. Videoni boshiga qo'yib o'tiraman-da. Finalni ham qo'yib o'tib ketasiz operator boshiga. Qarang, biz hozir qayerdamiz? Navoiy shahrida. Qattiqroq, dadil. Navoiy shahrida, meni xonadonimda. Bu yerlarni adresini, ko'chasini, mahallani 24-23 da. Nimaga desa, ko'rayotganlar Navoiylik obunachilarimiz bor, anchagina ko'rishadi, bilishadi. Bemalol mehmon kelsanglar, mana shu yerda mana Range Rover turadi endi bundan keyin, aka. Nasib. Nasib bo'lsa, xudo xolasa. Hammani omadini bersin obunachilarim. Yutmagan bo'lsangizlar, akamiz uchun rozi bo'lib qo'yasiz, chin yurakdan, ko'ngildan. Xudo xohlasa bittadan like bosib, kommentariyaga yozinglar. Aka, endi sizni bir 122 mingtami, 123 mingta obunachimiz ko'ryapti. Niyat, istak, tilaklar bo'lsa, his, hayajon, men telefon qilganda ishondingizmi? Nima bo'ldi? Voqeani boshidan tushuntirib aytib bersangiz, xursand bo'lardik aka. Men menga telefon bo'lganda haqiqatan ham menda ishonch bor edi, lekin mendan qanday bilet oldingiz? O'shandan boshlang aka. Shundan boshlagan so'ng menga sizni ustozingiz Sherzod Chesni, Sherzod Chesnidan meni jiyanlarim, kichkina jiyanim birinchi marta Onix 4-turda, 5-turda Damas yutdi. Shundan keyin jiyanlarim menga taklif qilgandan keyin o'yindan aka dedi. Men o'yinni boshladim. Xudoga shukr, manaki ishonch bor edi. Yana bir marta shu nimaga bu nechinchi marta o'ynashingiz hozir bu? Yutgunizcha bir sizdan 3-marta. 3-marta o'ynashingiz. Lekin hamma o'yinlarda ishtirok qilib kelasiz. Tomosha qilib ishtirok qilaman. Rahmat. Joningiz omon bo'lsin. Nechta bilet olgandingiz? 3 ta. 3 ta olgandingiz. Shuni bittasiga chiqdi. Bittasiga. Men telefon qildim. Qayerdaman dedingiz? Bir tug'ilgan kunmidi, bir tug'ilgan kun, to'ydamidi? Kafeda tug'ilgan kunda. Ha, tug'ilgan kunda. Ishchilarimizdan bir yigitda tug'ilgan kunda edi, shunda o'tirdik. Ha, keyin tiza bo'yi bichar bo'ldim, ertalabgacha gazini berib. Xuddi shunday bo'ldi. Gap yo'q. Obunachilarimizga tilak, istak, obunachilarga niyatlar bo'lsa, mana shu sizni podpischiklaringiz O'yinda ishtirok etgan odamlarni hammasiga kattadan katta rahmat. Kim shu o'yinda ishtirok etib bilet olib, meni mana shunday yutuq egasi bo'lishimga ko'maklashgan odamlar hammasi rozi bo'lsin chin dildan. Men ham keyingi o'yinlarda ishtirok etib boshqa birovlarga shunday yutuqlar nasib qilishiga tilakdoshman. Ishtirok etaman. O'ynangizlar. Haqiqiy o'yin. Haqqoniymi aka? Haqqoniy. Haqqoniymi? Mashina keldim mana. Ishondingizlarmi? To'rtinchi mashina keldi. Men birinchi marta ko'rishim sizni. Tanishmasman, endi bitta ikkita guruchni ichida chiqib qoladi-ku. To'g'ri. Bo'ladi, yozadiganlar, u tanishingga olib bording, u bo'ldi, bu bo'ldi deydiganlar bo'ladi. Uni mayli chorniga chiqib qo'yaveramiz. Aka, siz birinchi gaplashgan paytimiz Samarqanddanman dedingiz. Samarqanddanman. Hozir Navoiydamiz. Ha, tug'ilib o'sgan joyim Samarqand viloyati. Siz o'sha joyni aytdingiz-a? Chunki tug'ilib o'sgan joyim. Ha, unga ham noto'g'ri tushunib qo'ymaysiz. Akamiz Samarqandda tug'ilib o'sganlar, lekin hozir Navoiyda yashashadi. Xudo xolasa, gap yo'q, bo'lmasam so'z navbatini yana beramiz. Undan oldin kalitni kimga topshiramiz? Mashina egasiga. Men qani mashina egasi? Ha, ayolimga deb ololmadingiz. Gap yo'q. Kenay bo'lmasam mashina bilan tantanali hammaga nasib qilsin. Shunday mard akalarimizga jo'natib qo'yinglar videoni. Tars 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 jo'natib. Tabriklaymiz, yaxshi kunlarga mininglar. Kenay, endi siz tilak istak bildirmasangiz bo'lmaydi. Tabriklaymiz. Shu o'rtada bizda ham arzimagan bir nimamiz bor, sovg'amiz bor. Shu yergacha mashinada yetib kelishiga gap yo'q. Sizlarga mashina muborak, menga to'n. To'n. Joningiz omon bo'lsin. Yaxshi kunlarda to'ylarimizda kiyib yuring. To'ylarda yaxshi. Xudo xolasa, qatnash nasib qilsin. Endi shu o'rtada ko'proq gaplashgan odamim Dilshodjon bo'ldi. Operatorimiz. G'oyibona. Shu kishiga ham shu tonda Tamom aka. Keling, bera keling. Amriddin. Operator o'zi sovqotib kelgandi-da o'zi yo'lda. Endi kelib ketadi. Gap yo'q. Kenayimga so'z bersak bo'ladimi? So'z navbatini. Obunachilarimizga tilak, istaklaringiz bo'lsa, agar nima bo'lsa kelindan oldin men bundanmi? Bundan duo olmoqchi edim men. O'zi bu mashinadan, uydan, bulardan qimmat narsa duo bo'ladi bu. Bitta duo berasiz, keyin niyat, tilak, istaklarni yana davom etaveramiz, Xudo xolasa. Shu mana shu. Amin. Bismillahirrohmanirrohim. Mana shu bolalarimni boshidan doimo oyog'ini tagidan shamol eshib tursin. Shu mashinada ham oyog'ini tagidan shamol eshib tursin. Doimo nimaiki niyat qilgan bo'lsa, niyatlariga yetsin. Otasi ko'rmagan, ana men ko'rmagan orzu havaslari shularning orqasidan men ham ko'ryapman. Xudoyo, Xudovonda shu nima niyat qilgan bo'lsak, niyatimizga yetaylik. Nevaralarim meni olib kelyapti mashinalar, yanasini yana olib kelsin. Xudoyo, Xudovonda shu yaxshilik kunlarga, to'ylarga kelinlarni olib kelaylik, kuyovlarni uylantiraylik, ularni, o'g'illarni, shularni to'ylariga xizmat qilsin. Amin. Allohu akbar. Kim nima niyat? Allohu akbar. Aytganingiz kelsin buvi. Sizniki o'tadi. During, men sizni hasangizni olib beray. Sizlar ishlaringiz ham doimo shunday yurishib tursin. Joningiz omon bo'lsin, rahmat. Endi yana bitta menda nima? Turaversin. Men o'zim o'tirishdan oldin shu mashinani roliga onajonim bir o'tirib boshlab bersin. Bo'ldi, zo'r bo'lardi lekin. Qara, buning buvijon. Keyin bu yoqdan o'zim yordam beraman sizga. O'ynab turamiz akalar, videoda zo'r chiqadi. Muborak bo'lsin. Buvijon, necha yoshdasiz? 76. 76 da. Oldin mashina haydaganmiz shu yoshingizgacha bir marta bo'lsa ham? Dizel haydaganman. Dizel haydagansiz. Necha yoshingizda haydagansiz? 18 yoshimda. 18 yoshingizda. Voy mana deysiz, 76 yasharlik buvijonimizga mana Range Rover nasib qildi. Bitta gazni bosib yuboring buvijon. Nargisi, nargisi. Yana bittasi bor. Yo'q, o'ng tarafda. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Nasib qilsin, nasib qilsin. Samarqandda istiq. Ha. Gap yo'q. Bo'ldi buvijon, yuboravering. Muborak bo'lsin, to'ylarga mininglar, yaxshi kunlarga. Hamma nevarangizga mashina olib kelish nasib qilsin bitta-bitta. Mashina bo'lsin. Necha farzand, nechta farzandingiz bor buvijon? 10 ta farzandim bor, ikkovini yo'q qildim, 2 ta, 4, 5 ta o'g'lim, 8 ta, 5 ta o'g'lim, 3 ta qiz bor, 5 ta o'g'il bor. 5 ta qizim bor, 3 ta o'g'lim bor. Ha, umrlari uzoq bo'lsin. Nevaralarimdan 24 ta nevara, 10 ta chevaram bor. 10 ta chevarangiz bor. Voy, молодец. Siz hammamizdan boy ekansiz-ku. Ha. Joningiz omon bo'lsin. To'ylarga, yaxshi kunlarga mininglar. Obunachilar, bayram davom qilamiz. Ham katta rahmat. Biza bir sababchimiz o'rtada aka. Niyat, tilak, istak bo'lsa, Aytib o'ting aka, kamerada obunachilarimiz ko'radi. Obunachilar hammasiga ham shu o'ynasin, hammaga buyursin, yutsin. Ilohim. Mana olib kelyapsizlar, haqqoniy ekan, mana ko'rib turibmiz. Ilohim. Katta rahmat sizlarga. Jonlaringiz omon bo'lsin. Shunday bo'lsin. Yana kimga so'z navbat? Qudangizga beramiz. Keling aka. Keling, keling, menga qarang. Keling, ey, bir yaxshi kunlarda tabriklamasangiz qachon tabriklaysiz? Ha, tabriklaymiz. Yaxshi kunlarga mining. O'yinga ishoninglar, o'ynanglar. Gap yo'q. Bosinglar, omad. Gazizga bosinglar. Aka, niyat, tilak, istaklar bo'lsa, kameraga uyalmasdan bosib aytavering. Mana shu O'ktam akam kimi bo'lasiz? O'ktam akangiz akasi bo'laman. Akasiz, родной akasi. Родной Voy, akasi. молодец. Moshinani oldi sizniki ekan unda. Ha, shunday. O'zi uchta yutib ham olgan. Ha, shu. Nima, uchta moshina yutganmisiz? Ha, shu mening o'g'illarim yutgan edi. Mana Sherzodjonga katta rahmat. Mana shu obunachilarga ham bergan, tashlagan nimalariga rozi bo'lsin. Sizlarning ham ishlaringizga omad. O'g'lim oldin bitta 12 keyin namoz yutgan edi. Sherzod akamni yutganlar. Sherzod akangizdan, ha. Maniki ukam ham niyat qilib nima qilib olgan ekan bilet, maniki omadini beribdi. Hamma obunachilarga omadini bersin. Jonlaringiz omon bo'lsin. Musofirchilikda sizlar ham charchamangizlar. Rahmat, aka. Ishlaringizga rivoj. Rahmat. Joningiz omon bo'lsin. Tabriklaymiz yana bir bor aka. Niyat, tilak, istaklar bo'lsa bir chiroyli. Mayli, xudomga buyursin. Ilohim. O'ktamjon katta xudosi bo'laman. Katta xudosiz. Katta Gap yo'q, katta молодец. nevarasi nasib bo'lsa, nevaralar bilan to'zitib minib bersin. Ilohim. Yaxshi kunlariga buyursin. Ilohim, aytganingiz To'ylarga kelsin. minsin. Ilohim, ilohim. Shu moshinani oldiga o'tib olsak ham zo'r chiqardi, ha? Buvijon, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Moshinalar muborak bo'lsin. To'ylarga, yaxshi kunlarga mininglar, Xudo xohlasa. Bularga ham. Biz bir o'rtada sababchimiz, hammasi Allohdan. Qo'llaringizga muvaffaqiyat, tinch bo'lib, yaxshi shunday xalqqa xizmat qilib yurishni Alloh nasib etsin. Joningiz omon bo'lsin. Bir duo qilib bering. Xo'jon aka, moshina oldiga o'taylik. Chiroyli chiqadi. Muzikani sal pastroq qilsak bo'ladi. Bismillahirrahmanirrahim. Shunday mashinani sizlar keltiribsizlar O'ktamjonga. O'ktamjon necha yillab ishlab qilib, shu mashinaga yetdi. Alloh bunga buyursin. Amin. Ikkita qizi bor, o'g'il ko'rib, o'g'il nabiralarini mashinaga xizmat qiladigan mashina bersin o'g'illariga. Sog' salomatgina ber Amin. O'ktamjon. Kelin bilan qo'sha qarib ming yashab, uvali juvali bo'l. Mehnatingni rohatini ko'r. Shuncha mehnat qilding, mana rohati shu. Shu qatori sizlar ham sog' salomat kelib, sog' salomat ishlarga borib, borib uylaringizga borishni Alloh nasib qilsin. Navoiyga qaytib kelishni sizlarga ham Alloh nasib qilsin. Amin, aytganingiz Bizlar kelsin. qatori payg'ambarimizni ravzalariga borib, manday qayta borib, namoz 2 rakat o'qishni sizlarga nasib qilsin. Amin, Haj aytganingiz kelsin. safarlarga boringlar. O'ktamjonim ham shu bolalar qatori bolalarni huzurini ko'rib, o'g'il nabira ko'rishni Alloh nasib qilsin. Sog' salomatgina bo'lsin. Haj safarga mehnat qilibdi. Mehnatini orqasidan haj safarga borishni ham Alloh nasib qilsin. Amin, Bizlarday aytganingiz sog' kelsin. salomatgina qarilik gashini surib yuringlar. Ilohim, Sog' aytganingiz kelsin. bo'linglar. Umringiz uzoq bo'lsin. Ishlaringizga omad. Rahmat. Charchamanglar. Umringiz uzoq bo'lsin. Yana bizga Navoiyga shunaqa mashinalarni ko'pini keltirishi Alloh nasib Ey qilsin. ilohim, aytganingiz Kelaveringlar. kelsin. Mayli, ishlaringizga omad. Buvijon, mendan choqqansiz. Sog' bo'ling. Umringiz uzoq bo'lsin. Ha, endi 74 ga Mendan kirdim bardamsiz. Joningiz omon bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin. Sog' sog' salomat Xudo xohlasa, bo'linglar. aytganingiz Ishlaringizga kelsin. omadini hamma vaqt barorini bersin. Ilohim, aytganingiz kelsin. Joningiz omon bo'lsin. O'ktamjonga buyursin. Rahmat. Obunachilar, Xudo xohlasa bu safar sizga chiqmagan bo'lsa, chin ko'ngildan, yurakdan nima dedi? Rozi bo'lib, Allohdan dildan. so'rab qo'yasizlar. Keyingi safar uyingizga shunaqa to'y tomosha qilib, mashinani olib borishlik nasib qilsin. Jetour X70 Plus 4 ta pachkada emas. Bilet narxi 1100 rubldan. Gazizga bosasiz, Telegramdan yozamiz. Telegramdan bilet oldingizmi? 7996 364 0000. Bosinglar, hammaga omad, Xudo xohlasa yana videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, Allohga omonat bo'linglar. Husayn Chesni kanal. Rahmat. Joningiz omon bo'lsin.